Eringizni jahli chiqdi, jahl qilib tashlaydimi, darrovda shunaqaga o'tib ketadilarmi? Unda tekshirib ko'ring. Agarda ular hammaga shunaqa qilsalar, demak, ularda bu xarakter, fe'l. Bunaqa paytda bu odamni jahlini o'yiniga kirib ketmasdan, qovurilib yotmasdan, jahllar o'tib ketgandan keyin siz bir hafta давление chiqib yotmasdan, shunchaki bu fe'l egasi shunaqa jahlli yashab o'tadi deb qabul qilish va imkon qadar o'zini ehtiyot qilib turish kerak hissiy o'yinga kirishdan. Yoki qarangchi, turmush o'rtog'ingiz faqat sizga janjalomuz jahllar qiladiyu, boshqa hech kimga bunaqa bajarmasa, demak, bo'lishi mumkin bu manipulyatsiya, ya'ni sizni pasaytirishi, o'rningizga tushirishi faqat shu yo'li bor. Yoki bo'lishi mumkin, ha, ular faqat sizga hammasini ko'rsata oladilar, boshqalarga esa yo'q. Haddi sig'adigan territoriya balki faqat sizdirsiz. Yoki haqiqatda jahllari chiqayotgan paytda adekvat tushuntirib, nimadan keyin nima bo'lgani va nimaga bunaqa jahllar chiqayotganini izohlab aytib keta olayotgan bo'lsalaryu va u holatda har qaysi odam ham shunaqa jahlga kirsa, bu adekvat jahl va tabriklayman, turmush o'rtog'ingiz jahli sababini sizga tushuntira olar ekanlar. Bunaqa paytda har doim o'zi har qaysi jahl egasini ham jahlidan yashab olishiga biroz vaqt berish kerak, toqatingiz va imkoningiz ko'targanicha. Ko'tarmagan joydan reaksiya berish yoki eng kamida o'zingizni vaziyatdan olib qochish yoki o'sha paytda tinchlanish, jimlanish, bu insonni fe'li, bu inson o'zini shovqini ekanini tushunib turish ham anchayin sizga birgalikda jahlni juft bilan yashab o'tishni yengillashtiradi. Man erga tegadigan erkak oyiga 5000 dollar topadigan bo'lsa, mahrga gelik bersin, asaloyimiz u davlatda bo'lsin deyilyaptida. Unga san nima berasan? U sanga shularni beradi, topgan mol mulkini beradi. Albatta, u chiroyli ham bo'lsin degan shart bo'lsa kerak. O'zini tana imkoniyatlari, endi go'zallik, hammasini beradi. San unga nima berasan degan savolga "Mani borligim o'zi unga yetishi kerak" degan javob berilyaptida. Bu odatda yosh bola pozitsiyasi. Yosh bolada injiqlik, qaysarlik, eng yaxshisini xohlash 5 yoshgacha norma va o'sha paytdagi pozitsiyada yashab olgan bolalar katta bo'lganda katta odam pozitsiyasida yashaydi. Siz 5 yoshgacha bola bo'lishingizga, injiq bo'lishingizga, qaysar bo'lishingizga qo'yishganmi? Siz katta bo'lganingizda, 20 yoshingizda, 30 yoshingizda o'zizga kerak bo'lgan paytda munosabatlarda yosh bola pozitsiyasini qilib, faqat o'z talabingizni qo'ymaysiz. Chunki katta odam, 20 yoshli katta odam munosabatlar oldi berdi qonunga asoslanganini biladi. Manga u narsani u bersa, man unga bu narsani beraman. Er sifatida uni mani oldimdagi vazifalar bu bo'lsa, mani ayol sifatidagi vazifalarim bu bo'ladi deb kiradi jarayonga. Bu katta odam pozitsiyasi. Lekin yosh bola pozitsiyasidagi inson faqat manga berish kerak hamma, a mani o'zim borligim ne'mat deb o'tiraveradi. Shuning uchun yo bolaliginglarni qaytadan terapevtga borib yashab o'tib olinglar yoki bo'lmasam tushunib yetinglar, butun dunyo sizlarga bolaliginglarni ko'taradigan maydon emas. И keyingi uchinchi maslahat: yosh bolalaringlarni injiq, qaysar davrani sog'lom yashab o'tkazib olinglar. Bo'lmasa ular ham o'rtacha 15-20 yildan keyin kimnidir boshiga mana shunaqa bir muammo bo'lib keladi. "Faqat mani aytganim bo'ladi, san bo'lsa faqat manga "Xo'p" deysan", deydi. 20ga kirsa ham shunaqa bo'ladi, 30ga kirsa ham shunaqa bo'ladi u ayol, erkak bo'lsa ham 50ga kirsa ham shunaqa deb o'tiraveradi. Shuning uchun hamma davrni o'z vaqtida yashash kerak. Ha, biz bolaligimizda juda ko'p ishlarni qilishga majbur edik. Qilmasak bo'lmasdi. Gap eshitardik, tanqid ostiga olinardik, nazorat qilinardik, ko'p nolidik. Psixologlar chiqibdi, nolayapmiz, nolayapsiz. Lekin aynan o'sha davr bizni o'zimiz bilmagan holda qiyinchiliklarga chidamli qilgan. Chunki xohlasak ham, xohlamasak ham u yerda mehnat faoliyati bor edi. Biz bugun bolalarimizga o'zimiznikidan ko'ra yaxshiroq hayot taqdim qilyapmiz. Lekin ish qildira olyapmizmi? Mehnat faoliyatini kirgiza olyapmizmi? Bo'lishi mumkin, lekin juda qiyin. Demak, har bir davrni o'zini beriladigan travmalari va beriladigan yaxshi o'rnaklari bo'ladi. Bizani bolalarimizda biz har qancha harakat qilsak, ulardagi muammo bizdagi bo'lmaydi emas. Ha, bo'lmasligi mumkin. Boshqachasi bo'ladi xolos. Bizdagisi bo'lmaydi, lekin boshqachalari baribir bo'ladi. Biz ularni muammolardan himoya qila olmaymiz. Shundoq ekan, ruhiy turg'unroq qilish uchun imkon qadar onalarimiz qilgan, otalarimiz qilgan metoddan foydalanishimiz kerak. Mehnatga o'rgatamiz. Faqat baqirmasdan, urishmasdan, bosimsiz bo'lsa bo'ldi. Endi unaqa yaxshi yo'lini siz o'qib, o'rganib, mehnat qilib topasiz. Boshqa iloji yo'q.